Saraya brendidagi ushbu yangi to'plam haqida ma'lumot bering. Bu to'plamimizni Graf deb nomladik. Komplektga kravat, ikkita tumba, sofa, shkaf, trumo va chester kiradi. Bunga hozirgi kunda dunyoda birinchi o'rinda turadigan Blum mexanizmlari ishlatilgan va bunga 5 yil kafolat bera olamiz. Divan Fdagi ushbu stol haqida ma'lumot bering. Sahra modelimiz Turkiyada ishlab chiqarilgan. Stolimiz bo'yalgan MDF dan. Stullarimizga ishlatilgan ustki materiali yuviladigan TD matosidan. Oyoq va karkas qismlari bo'lsa yasen yog'ochdan tayyorlangan. Ushbu to'plamimizga 10 yilga kafolat beramiz. RN brendiga tegishli ushbu yumshoq mebel to'plam haqida ma'lumot bering. Bu 311 modelimiz 100% Turkiyada ishlab chiqarilgan. Ustiga qoplangan materiali мешковина bo'ladi. Ichida 35 плотность li porolondan foydalanilgan. Ichki karkasi temirdan. Bu modelimizni materiallarini bemalol uy sharoitida yuvsa bo'ladi. Suyang'ichini mexanizmi ochiladigan, kenggina qilib foydalansa bo'ladi. Bu to'plamga 3 yil kafolat beramiz.